assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebu ahmedova man psixoterapevt psixiatr psixologman ko'pdan ko'p e, psixologik kitoblar muallifiman va bugun e, tajribamdan kelib chiqib murojaatlardan kelib chiqib bolalar agressiyasi bolalardagi e, judayam e, kuchli ota onaga jamiyatga o'ziga o'rtoqlariga nisbatan bo'layotgan xulq atvor buzilishlari haqida gapirib bermoqchiman agressiya nima agressiya bu bizni himoya qiladigan himoya mexanizmimiz hisoblanadi agressiyasi yo'q odam demak bir nogiron odamdek yo'q agressiyasi yo'q odam o'zi yo'q ammo agressiya bilan насилие e, ya'ni bosim o'tkazish e, taziq o'tkazish zulm o'tkazish o'rtasida farq bor ya'ni agressiya sizni himoya qiladi agressiya bilan agressivlik tushunchasini farqlab olishimiz kerak agressiya bu vaziyatga nisbatan masalan siz, siz sog'lom odamsiz lekin vaziyatga qarab jahlingiz chiqdi yoqtirmadingiz nafratiz keldi bu e, to'g'ri nimaga vaziyat sizni jahlingizni chiqarsa vaziyat sizga yoqimsiz bo'lsa vaziyatdagi holat qonun buzayotgan bo'lsa vaziyatdagi holatdan siz e, sizni ichki dunyoyingiz ostun ustun bo'lib ketgan bo'lsa nimaga unga befarq qarashingiz kerak endi mana shu agressiya holatida siz e, o'zigizni va o'zgalarni himoya qilib qaror chiqarasiz endi agressivlik o'ziga agressivlik bor jamiyatga agressivlik bor endi bu insonlarga nisbatan ya'ni kimlargadir nisbatan o'zini hukmini o'tkazib biron narsaga erishish hukmdor bo'lish jazavaga tushish g'azabga tushish nafratlanish kabi agressivlikni ichiga kiradigan hissiyotlar mavjud endi bolalarimiz mana shunaqa tug'yonga tushsa g'azablanishsa o'zlarini qo'yadigan joy topolmasa o'zini urib tashlasa o'zgalarni urib tashlasa maktabda o'qituvchi bilan o'rtoqlari bilan urishib kelsa g'irt begona odamlar bilan uruishib qolganligini eshitib qolsangiz tinimsiz siz bilan olishsa gap so'z bilan olishsa Ə, bir qiliqlari bilan olishsa va mana shu holat olti oydan ko'proq vaqt davom etsa bilingki sizning farzandingizda patologik holat ya'ni xulq atvor xulq atvor buzilishi ketyapti xulq atvor buzilishiga judayam ko'p e, qandaydir bir ı, sabablar mavjud ammo bu sabablardan oldin sabablarimiz sabablarni bilishdan oldin xulq e, atvor buzilishi o'smir va e, bolalarda bo'lar ekan bu e, qandaydir psixologik holatdan tashqariga chiqib psixologik holatni buzilishlariga olib kelgan deb aytishimiz mumkin demak olti oydan ortiq holatda quyidagi simptomlar bo'lsa bolada xulq atvor buzilishi deb ataymiz birinchisi bolada juda ko'p va judayam og'ir g'azab baqirish o'zidan chiqib ketish holatlarini kuzatayotgan bo'lsangiz kattalar bilan juda ko'p janjalga tortishuvga e, nizoga urushishga borayotgan bo'lsa e, bola ota onalarni e, talablarini va jamiyatni qoidalarini aktiv ravishda buzayotgan bo'lsa ota onaga qarshi talablarga takliflarga qonunlarga qoidalarga qarshi borayotgan bo'lsa ataylabdan o'ziga özgə va o'zgalarga tayziq o'tkazuvchi harakatlar qilayotgan bo'lsa o'zini holatida boshqalarni ayblayotgan bo'lsa judayam ko'p xavf xafa bo'lib birdaniga o'sha xafa bo'lishlarini aktiv ravishda ko'rsatib kimgadur alamli taziqli kekli ichqoralik baxillik tuhmat va dushmanlik rejalarini o'zini oldiga maqsad qilib qo'yayotgan bo'lsa tez tez achchig'i chiqayotgan bo'lsa shundoq qarasangiz har doim achchiqlanib yurib bir alamzada bo'lib yurganini ko'rsangiz va keyingi simptom ko'p aldayotgan bo'lsa aytgan gaplarini ataylabdan bajarmayotganligini va bajarmayotganligini sizga ko'rsatib qo'yayotganligini sezayotgan bo'lsangiz juda e, ko'p e, urishib qolayotgan bo'lsa o'rtoqlari e, bilan uydagi aka ukalari bilan ota onasi bilan ochiqchasiga qo'rqmasdan e, haligi o'zbekkona aytganda ko'ziga qarab urishayotgan bo'lsa kaltaklab tashlashdan berahmlik qilishdan toymayotgan bo'lsa qo'liga olgan narsalari urush paytida qo'rqinchli masalan tosh g'isht bir shisha buyum pichoq ololayotganligini ko'rsangiz odamlarga nisbatan masalan hayvonlarga nisbatan berahmlik qilayotganligini ko'rsangiz ataylabdan kuydirib olish e, pulni olib qo'yish kiyimini olib qo'yish bir narsasini kesib tashlash kiyimini e, nima kuydirib qo'yish ataylabdan qilinayotganligini ko'rayotgan bo'lsangiz boshqalarni mulkiga e, tajovuz qilayotgan bo'lsa masalan moshinasini Ki, e, kimdir moshinasini ataylabdan turib balonini havosini chiqarib bu buyog'ini chizayotgan bo'lsa kimnidir pulini qo'rqmasdan olishdan qo'rqmasdan olayotgan bo'lsa hamda o'sha jinsiy e, e, hayot tarzini ko'rsatuvchi e, videolar e, rasmlarni e, tomosha qilib ularni targ'ib qilib shu e, narsadan hayqmayotgan bo'lsa va asosiysi o'qimayotgan bo'lsa demak bilingki sizning farzandingizda e, xulq atvor buzilishi degan holat paydo bo'libdi xulq atvor buzilishi ko'pincha affektiv buzilishlar bilan depressiya bilan qo'rquvlar bilan birga keladi evet, va ba'zi hollarda bunday bolalarni e, yoshligidan e, psixopat e, xarakteriga ega bo'lgan rivojlanish turi ham deb aytishimiz mumkin umuman olganda hozir sizga aytib o'tgan simptomlar sizni farzandingizda bo'lsa siz farzandingizni agressiv xulq atvoriga qarab o'tib ketadi bu o'smirligi og'ir o'tyapti yoki e, tog'asi ham shunaqa bo'lgan akasi ham shunaqa bo'lgan yo qo'shnini e, o'g'li ham shunaqa bo'lgan yo qizi ham shunaqa bo'lgan keyin yaxshi bo'lib qolgan degan o'zigizni e, e, aldaydigan gaplarni o'zizga e, aytishingiz shart emas chunki e, farzandingizga hoziroq e, hoziroq tez yordam kerak farzandigizni shu ichki dunyosida bo'layotgan asotsial ya'ni jamiyatda o'z o'rnini topish holatida jamiyatda o'z o'rnini yo'qotib qo'yish holatiga olib kelishingiz mumkin shuning uchun tez farzandingizga yordam kerak va bu yordam avvalambor psixolog endi xulq atvor buzilishlarida psixologlar ishlaolmasa psixoterapevtlar ishlashi mumkin klinik psixologlar ishlashi mumkin va bolalar psixiatri ham ishlashi mumkin eng asosiysi farzandingizga yordam kerakligini tushunib yeting hurmatli ota ona va bolani kaltaklash bolani urish tarziq o'tkazish telefondan mahrum qilib uyga qamab qo'yish ya'ni dushman dushman o'yinini o'ynash shart emas shuning uchun nima qilishni bilmay qolgan bo'lsangiz zudlik bilan murojaat qiling albatta mana shunday bolalar bilan ishlash malakasi ishlash texnikalari mavjud kerak bo'lsa miyani tinchlantirish uchun tanadagi qaysi bir bir buzilishlar yo' tanqisligi qalqansumon bezdagi o'zgarishlar bo'lsa ularni ham qo'shilib davolash kerak va siz va sizning farzandingiz uchun yorug' kelajagi uchun albatta qadam qo'ying bizga murojaat qiling psixolog psixoterapevt zemiza ahmedovaman va o'smirlar psixologi shahnoza jumaqulova bu holatlar bilan aktiv ishlab bormoqda sizga yordam beramiz